bunda yana aytadigan hozirgi kunda katta bola deding, Gentra'dagi lookimiz ham bor. To'laqonli elektronika bilan jihozlangan, multimedia rol, cruise control hammasi o'zida mujassam. 3 xil rejimda eco, comfort, sport rejimda yuradi. Bunga yozgi kunlar aka cho'milsangiz ham bo'ladi. Tanqis 30% ni to'lab, 1 yildan 5 yilgacha bemalol xarid qilib, bir kunda chiqarib ketsangiz bo'ladi. Do'stlar, Jack J7 ni abzor qilishda bizga Shahriyor akamiz yaqindan yordam beradilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Sizlar bilan bo'lyaptimi? Aka, bitta abzorlarni qilib o'tsak, boshuncha bu bilaman, O'zbekistonda eng ko'p sotiladigan avtomobillardan biri. Juda oldi ko'rinishi hammaga yoqadigan avtomobillardan biri bo'lsa. Qanaqa xususiyatlari bor aka? Albatta, to'g'ri aytdingiz aka. Bugungi kun qahramoni desak ham bo'ladi. Bu mashinamiz Jack G7 mashinasi bo'lib, Xitoyning mashinasi. Bu mashina hozirgi kunda eng xadovoy mashinalardan biri sanaladi. Bunda siz bilgan barcha komfortlik, qulayliklar hammasi o'zida mujassam qilingan mashinamizni ko'rib chiqishingiz mumkin. U oldi birinchi o'rinda shu oldi odamni o'ziga tortadi aka. Albatta, buni oldi o'zgacha dizaynda ishlangani bilan ko'pni o'ziga qaratadigan mashina hisoblanadi. Mana faralariga e'tibor qilamiz. To'laqonli LED faralar bilan jihozlangan va pastdagi tumankalar ham o'zgacha ko'rk, ya'ni dizaynni ochib turibdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Yon oynalariga keladigan bo'lsak aka, bu ham podsvetka svetlanib yonadi, hamma qulayliklari bor. Balonlariga ham o'ziga yarasha yumshoq balonlar, diskalar bilan jihozlangan mashina aka. Juda yaxshi. Uzunligi necha? Uzunligi 285 aka. 285. Juda yaxshi. Xo'p, mashinaning ichki salonni, ichlarini ko'radigan bo'lsak, bunda yana aytadigan hozirgi kunda katta bola deding, Gentra'dagi lookimiz ham bor. Ancha Gentra'dagidan biroz kattaroq lookni ham aytib o'tishimiz kerak aka. Aka, endi bilasiz, katta bolalar qora rangni yaxshi ko'radi-da. Albatta. Qora qorasi. Buni hozirgi kunda qorasi ham bor aka, sotuvda bor. Qorasi. Yana bitta narsani aytmoqchimizki, oldinda buni oldi ham kamera bilan jihozlangan aka. Buni videochi akamizga iltimos qilardiki, kamerasini ham bitta ko'rib o'tishini aka. Qaranglar. Mana kamera bilan jihozlangan aka bu. Juda yaxshi. Endi ko'chada o'tib ketsa, bu qanaqa avtomobil ekan deganda qaraydigan joyida do'stlar bu. Shunday. Keling aka, ichiga kelamiz. Bitta salon ishlariga o'tirib ko'ramiz aka. Albatta. Keyin do'stlar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Buni hali haydab trassada, keyin o'qir-cho'qir yo'llarda qanaqa tushishini bir haydab ko'ramiz do'stlar. Albatta. O'tiraylik qani. Salon ishlari. Vau, zo'r komfort. Qo'lni bir boylanib boshlasin. Xo'p, qanaqa xususiyatlarga ega? Aka, mashinani tanishtiradigan bo'lsam, to'laqonli elektronika bilan jihozlangan, multimedia rol, cruise control hammasi o'zida mujassam. Oynalari ham elektronik ishlaydi, monitorlar, aka, tablolargacha bor aka. Juda yaxshi. Mashinamiz start stopda avtomat karobka hisoblanadi. Elektronik rushnoylar bor. Ya, zapaska keladigan bo'lsak, pultlar bor, o'zining zavodskoy pult, bittasi o'zingiz yoningiz uchun, bittasi zaxira pulti hisoblanadi. O'zgacha dizayndagi barlar aka, bezprovodnoy zaryadchiklari bor. Mashinamiz koja ishlangan, o'rindiqlar ham sportivniy koja, rollar ham sportivniy rol hisoblanadi. Elektronika rol. Juda yaxshi. Zo'r. Aka, mabodo agar zaryadkasi o'tirib qolsa, buni yana bir kaliti bormi o'zida? Nima kaliti bor aka, o'zini mana bunisini almashtirib, kalitlari ochiladigan qilib foydalansangiz bo'ladi aka. Qulaylik taraflari aytib o'tish kerak. Albatta. Monitorlar ham juda chiroyli. Monitorlar ham o'zgacha dizaynda chiroyli ishlangan, telefonni zaryadkalaydigan quvvatlar ham bor, USB kabellar uchun ham bor.
juda yaxshi bitta o't oldirasiz. Albatta, mashinani bemalol o't oldirib qo'yishingiz mumkin. Tablolariga o'ziga e'tibor qilamiz, ahamiyatimiz qarshi. Juda chiroylida qaranglar. Nechta rejimda desa kanlar? Aka bu 3 xil rejimda, eko, komfort, sport rejimda yuradi aka mashina. Sport ham bor ekan sanmi? Albatta, bor. Zo'r. Rullarni bemalol o'zimizga moslashtirib olsangiz bo'ladi. Albatta, rullarni moslashtirsangiz bo'ladi aka. O'rindiqlar ham o'ldirishni CG'da ekan. O'zingizga komfortni albatta olsangiz bo'ladi. Juda yaxshi. Menga yoqdi. Bu yerda podsvetkalar bor. Podsvetkalar bor. Lokni bemalol ochib kechasi mana tungi osmonni ko'rib ketasiz aka. Juda yaxshi. Bu yerda ochib qo'yadigan joy. Ochib qo'yadigan joy. Xullas. Hozirgi zamonda qanaqa qulaylik bo'lsa, hamma narsasi bor. Podsvetkachasi, oynachasi. Xullas. Zo'r. To orqasiga ham o'tirib ko'rsak, aka. Albatta, orqasidan ham kengliklarni, o'rindiqlarini ko'rsak bo'ladi, aka. Juda yaxshi. Bekorga do'stlar, bu mashinaga xaridorlar ko'p emas. O'zini o'zi oqlagan avtomobil. Orqalar ham juda kengish ishlangan aka, oilaviy tog'ga, oyoqqa mehmonga boradigan bo'lsangiz, bemalol oilangiz bilan 5 kishi yoki 4 kishi bemalol sig'asiz. Keyinchak biznes klasslar uchun mana stakanchiklarimiz bor. Yana orqada deflektorlar o'ziga yarasha, yana zaryadchik joylari bilan jihozlangan mashinamiz. Mas ham narsasi. Kengligi bor, orqada kan reminalarni ko'rasiz, qo'shichalar bilan obshiftachalar qilingan, footprintlar. Xullas hech qanaqa tuning shart emas bunga do'stlar. Olasizlar, maza qilib minib yurasizlar. Bagajlarni ham ko'rsatamiz. Bagajlarni albatta, bagajlarni ham ko'rsatamiz. Juda yabishni ishlangan. Ko'ringlar, bagajni ham orqa oynasi ancha uzun. Hozirda plastlar hozirgi paytda shunaqa modaga kirib ketyapti shunaqa. Aka, bagajlar elektroni ochiladi. Mana bagajni kengligi nima uchun? Eng qulaylik tarafi do'stlaringiz bilan tog'ga yoki dam olishga ketadigan bo'lsangiz, juda katta bagaj qismi o'zini alohida e'tibor qilish kerak. Ha, yana bitta narsani aytamiz. Bunga yozgi kunlar aka cho'milsangiz ham bo'ladi. Qarang, bassen, kak bassen. Bassen juda katta. Bunaqa katta bagajni menimcha hech qaysilaringiz ko'rmagan bo'lsangiz kerak. Konkretno. Pastda nimalar bor, aka? Zapaskalari, zapaska balonlari, xullas o'zini kluchlari yonda turibdi. Yonda kluchlari. Xullas zo'r. Mashina bagajlari ham kattagina, xushamgina. Orqalari bu yerda o'ziga yarasha dizaynda ishlangan svit stop paralari, garimdorlar aka. Zo'r, juda ajoyib. Gapi. Aka, bular narxi nech bo'lmoqda? Aka, hozirgi kunda bu mashinamizning narxi 265 million bo'lyapti. Buni naqd yoki kredit usulida chiqarsangiz ham bo'ladi. Boshlang'ich 30% ni to'lab, 1 yildan 5 yilgacha bemalol xarid qilib, bir kunda chiqarib ketsangiz bo'ladi aka. Bir kunda hal bo'ladi. Albatta, bir kunda. Juda yaxshi. Endi buni bir test drive qilamiz, albatta aka. Marhamat. Test drive qilamiz. Xo'p, to'tira olamiz. Xo'p. Doldiramiz. Safarimizni davom etkizamiz aka. Qani birinchi bitta trassaga chiqib ko'raylik mana aka. Albatta. Ketdik bismillah. Bo'z qanaqa rejimda to'pdi aka? Aka, hozir ekonom rejimda ketyapmiz. Biz agar yo'llardagi tezlik kerak bo'ladigan bo'lsa, qayergadir tezroq boraman desangiz, tezlik rejimni bemalol o'zgartirishingiz mumkin. Yana aytalargan, yuqorida aytib o'tganimdek, cruise controlda o'zingiz belgilangan tezlikda belgilab, xohlagan joyingizga bemalol safar qilishingiz mumkin aka. Cruise controlni nechigacha belgilash mumkin? 60 tezlikgacha belgilashingiz mumkin. Yana bir ustunlik jihatini aytishim kerakki, bu mashinani yurgizganingizdan keyin 30 tezlikdan keyin avtomatik o'zini qulflaydi mashina rulini. Mana bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Hozir eshiklar qulflandi. Bu yoshlarni nima deydi, xavfsizlik darajasiga ancha mukammal ishlangan hisoblanadi. Juda yaxshi. Mana do'stlar, Tashkent Motors mana tomonga biz yetib keldik biz. Hozir manzilni ham tushuntirib o'tamiz do'stlar. Bemalol tashrif buyurib kirishingiz mumkin. Yana qadri butun qurchun qur yo'llardan bitta. Mana buni sinab ko'ramiz albatta. Mana bu yerda buni xadovoy taraflarini sinashimiz mumkin aka. Ko'ryapsizki, mashinamiz ancha yumshoq yuradi, yurishlari. Qaranglar, u yerda hozir
Yeram qadir budur toshloq shunaqa joy. Notekis yo'llarda haydab ko'ramiz mana mashinamizni. Agar mehki bo'lmasa, muvija mana shunday o'ynab ketadi. Albatta, bemalol mashinada qanday yo'ldan qat'iy nazar haydashingiz mumkin. Uzun qishloqda oilalarini, qulayliklarini ko'rishingiz mumkin aka. Xullas do'stlar kelib mana shu yerda bemalol test drayv qilishingiz mumkin. Unqur chunqur mana trassa bor, xohlasangiz bosasizlar. Albatta, shu mashinamiz kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, kelib bemalol o'zlari ham tekshirib olish mumkin. Mashinamizni haydab yoqqan bo'lsa, Tashkent Motors avtosalonidan xarid qilishingiz mumkin, akalar. Do'stlar. Juda ajoyib, mexiki avtomobil. O'zimiz ham o'z o'q minib, o'tirib qo'yib ko'ramiz. Hozir bitta manzilni to'liq tushuntiramiz aka. Albatta, manzilni aytib o'tamiz aka. Test drive juda ajoyib o'tdi. Xo'p, manzili qanaqa aka? Do'stlar, manzilimiz Samarqand shahardan kelishingizda Taylo kirib ketmasdan o'ng qo'lda Tashkent Motors avtosaloni. Biz hammamiz shu yerda bo'lamiz. Albatta kuting, keling, mashinani oling va maza qilib oilangiz bilan haydang. Aka, mashina nalichida bor, ha? Bor mashinamiz bor. Mana mashinalarimiz bor. Atrofdagilarni ko'rsangiz bo'ladi. Kattakon rahmat. Aka, salomat bo'ling, ishlarga omad. Obunachilarimiz kelishadi, siz ketgan vaqtingizda. Xudo xohlasa, pastdagi raqamlarga murojaat qilasiz, biz siz bilan bog'lanib, yana qiziqtiradigan savollaringiz bo'lsa, ma'lumotlar berib o'tamiz. Aka, rahmat sizga. Sog' bo'linglar, sog' bo'linglar.